Robbim yaratib dunyoga kelishimdan maqsad. Aslida kelmadim qilmoq uchun hasad. Lek ammo bunga ham bor aslida ruxsat. Yaxshi amallarga yetisholmasang faqat. Qani endi bo'lsaydi qori o'g'illarim, oxiratga quruq ketmasdi-ya qo'llarim. Qizlarim bo'lsaydi otim bimi qoriya, oxiratda aslo yo'q edi menga fojia. Qalbim o'rtanib ingrar jannatlarga muhtoj. Qani endi men ham kiysaydim qiyomatda toj. Hali oldinda turibdi bir qancha hayot. Nabiralarga bersam Qur'ondan savod. Inshaalloh o'shanda ushalar orzularim behuda ketmas deya yumilib ko'zlarim.